Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Shoshilinch Panisyan'da bo'ladi. 4 etajli domimizning 3-etajida 2 xonali tayyor joyimiz. Bismillahirrohmanirrohim deb giramiz xonadonimizni. Girganimiz prixoshi yine bo'lib ajoyib bo'lib turibdi. Remontdan chiqib oyoq tiylarimiz gilam, chasalgan pol bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, hamma joyimiz esa joyimiz donishtirib chiqamiz. Beyanimiz spanimiz bo'ladi. Ko'rib turganlaringizning spanimiz yine akkuratli bo'lib ajoyib bo'lib turibdi. Hurmatli yurtdoshlar, gilamlar tashlab turibdi. Aynalarimiz akva bo'ladi. Batareyalar qo'yilgan. Hurmatli yurtdoshlar, tayyorgina joyimiz Shoshilinch Panisyan'da bo'ladi. Hamma narsasi qoladi, hech narsasi olinmaydi. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizning mebellar qo'yilgan bu yerimizda. Beyanimiz tualetimiz bo'ladi yine. Ko'rib turganlaringizning tualetimiz ham ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimizda rakovina qo'yilgan, kafellar urilgan. Beyanimiz zal bo'ladi. Zalimiz ham ko'rib turganlaringizning kichkina emas, oyoq tiyarimiz pol. Gilamlar tashalgan. Bu yerimiz yine perdeler qo'yilgan. Hamma narsa tayyor. Hamma narsa qoladi bu yerda, hech narsa olinmaydi. Hurmatli yurtdoshlar, konditsionerlarimiz toza, yangi konditsioner qo'yilgan. Aynalarimiz akva bo'lgan. Perdeler qistilgan, tayyor bo'lib turibdi. Lyustralarni qo'yilgan yaxshisidan, muzika aytadigan. Joyimiz doğru girib yashaydigan bo'lib turibdi. Hurmatli yurtdoshlar, bizlardan Shoshilinchdan so'rab beringizlar. Yine sizlarga 2 xonali arzon narxda 3-qavatda bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu yerimiz banisini ko'rib turganlaringizdek shunday holatda. Bu yanımıza chiqqanimizda bu yerimizdan bir xona etib qo'yibdilar. Yana bu yerdan bir o'tiradigan xona etib, ajoyib etib zatik qo'ysangizlar bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu yerimizdan bir xona bo'lib tushadi. Bu yanimiz yine ko'rib turganlaringizdek oyoq tiylarimiz pol bo'ladi, taxta pol. Bu yerimizni yine kuxnya etib qo'yibdilar. Kuxnya mebellar qo'yilgan. Gazlarimiz ajoyib bo'lib, yine akva ayna. Vobshim joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Hurmatli yurtdoshlar, pastda 3 xona deyin, kvadratdan dim katta akva aynalar qo'yilgan yine. Men bog'cha, maktab, hamma narsa shu yerda. Yine Shoshilinch Panisyan dim mestasına umuman gap bo'lishi mumkin emas. Urganch shahrida. Hurmatli yurtdoshlar, bu joyimizning narxidan keladigan bo'lsak, bu joyimizning narxi 335 milyon so'm bo'ladi. Xudo xolasa ustunda kelishib beramiz. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaveringlar. Sog' bo'ling va salomat bo'ling. Shunday arzon joylarni chiqarishda davom qilaveramiz. Hurmatli yurtdoshlar, esa ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaveringlar.